Assalomu alaykum. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasining rasmiy YouTube kanaliga xush kelibsiz. Bizning navbatdagi intervyu O'zbekiston ayollar terma jamoasining yangi murabbiylari Yaponiya. Mening dastlabki savolim Midori Honda sizga bo'ladi. Yaponiyadagi faoliyatingiz bilan bog'liq. Bilamizki, siz ham futbolchi ham murabbiy sifatida Yaponiya terma jamoasi tarkibida ko'p kuni yutuqlarga erishgansiz. Masalan, Yaponiya U20 terma jamoasida 3-chi o'rinni ham egallagansiz Jahon chempionatida. Mana shu yorqin xotiralar to'g'risida batafsil ma'lumot bera olasizmi? Hay, irashit arigato gozaimasu. Watashi tachi mo Midori-san no kuriki nitsuite mo fukaku shite imasu ga, watashi tachi no chimu ga U20歳の時得られた3位についてもよく知っていますので、そのような全然忘れない思い出があったら発言させていただきたいと思っています。U20、はい、U20 の世界大会は日本で行われました。U20 musobaqasi bu Yaponiyada o'tkazilgan, bundan xabarimiz bor va shuning uchun Yaponiyada o'tkazilganligi sababli yutishimiz shart edi. Rahmat. Yana bir qiziq fakt: Midori Honda Yaponiyada S litsenziyasiga ega chiqqan birinchi ayol murabbiy ham hisoblanadi. S raisimi desin? S Shomeisho. S. S. Hi. Bilamizki, O'zbekiston hamda Yaponiya futbol assotsiatsiyalari o'rtasidagi muzokaralardan so'ng sizlarning nomzodlaringiz ayollar terma jamoasiga ma'qullandi. Bu qanday yuz berdi va masalan Takaya yoki Midori Japan no sono sono sakka kyokai de no keiyaku no toki minasan ga sentaku dekita行動について聞きたいんです。ウズベキスタンがこれから女子のサッカーに力を入れていこうっていうことをすごく感じました。なので、日本は少し女子のサッカーが有名になってきたから、ぜひ同じことをウズベキスタンでもやってみたい、やらなければいけないと思ってここを選びました。O'zbekistonda ayollar jamoasiga o'sha o'zbekistonliklar juda ham intiqlik bilan kutdi bizni va o'sha ayollar jamoasiga e'tiborni kuchaytirayotgani juda ham bizni xursand qildi va albatta shu Yaponiyani tajribalari asosida O'zbekistonga keldik va buni O'zbekistonda tatbiq etishga harakat qilamiz. Janob Takaya, siz uchun bu qanday yuz berdi? Masalan, sizni taklif qilishdimi yoki Midori Honda bilan birga O'zbekistonga kelishga qaror qildingizmi? Takaya-san ishimon desin. Takaya-san, sen doyatte donna katsudo kunaimasu ka? Kuru no で見ましたか、それともその GFA からそう選択されていましたかという質問です。本田さんの方から話をいただいて、さっき本田さんがウズベキスタンの女子に可能性を伝えてもらって、ちょっとチャレンジしてみたいなと思って一緒に来ました。Trener Honda xonim bilan birgalikda maslahatlashdik va o'zbekistonliklar shu O'zbekiston ayollar jamoasiga o'sha kuchni oshirish, e'tiborni yanada yuksaltirish maqsadini qo'yganligini menga Midori xonim aytib o'tdilar va bunga rozilik bildirdim va birga kelishga qaror qildik. Rahmat javoblar uchun. O'zbekiston ayollar futboli va umuman o'zbek futboli haqida oldin qandaydir tasavvurga ega edingizmi? O'zbekiston no chimu soritimi O'zbekiston ayollar yoki o'g'il bola? Ayollar va umumiy o'zbek futboli haqida.
一般的ですね。女子も男子も。男子の代表チームはよく日本の代表チームと試合をして、日本が負けたり勝ったりっていう、すごくウズベキスタンの男子は強いという印象が。Biz ko'rganmiz bir qancha Yaponiya milliy terma jamoasi bilan musobaqalar o'tkazdi, yutgan holatlari ham, yutqizgan holatlari ham bor. Albatta va bularni ko'rib biz o'g'il bolalar terma jamoasi haqida iliq fikrlarni bildira olamiz. Takaya uchinchi? Hay, Takaya sanwa. Bu narsa eshitganmidi? O'zbekiston. World Cup yo'nalishida yotgan shayla mitete, 勝負に厳しい勝負にこだわるチームだなと思いました。Hozir Midori xonim aytganlariga qo'shilaman va shu juda ko'p musobaqalarda misol uchun xalqaro turnirlarda ham o'g'il bolalarni futbolda qatnashganini va juda ham kuchliq va shuning uchun biz ayollar futbol jamoasini rivojlantirish uchun birga keldik. Rahmat. Endi Turkiyadagi bo'lib o'tadigan musobaqa haqida to'xtalib o'tmoqchiman. Ushbu musobaqa futbolchi qizlarga va aynan siz uchun nimasi bilan foyda keltiradi? Qanday foyda keltiradi? Turku no ensei nitsuite mo chotto kikasete kudasai. どんなパターンがいいか、どんなパターンが悪いか、ちょっと聞かせてください。いいところも悪いところも全部まだ分かっていないので、今回の遠征ですごくいいところ、すごい悪いところを全部出して、次のところにつなげていきたい。最初の一歩、スタートだと思っています。Albatta xabaringiz bor。Bir hafta mobaynida biz shu tanlash jarayonida o'tkazdik va sportchilarni mahoratlarini ko'rib o'tdik. Sportchilarni yaxshi tomonlari ham bo'ldi va shu bilan birga yetishmaydigan tomonlari ham bizni ko'zimizda yetarlicha paydo bo'ldi deb ayta olaman. Va Turkiyaga keladigan bo'lsak, shu milliy terma jamoamiz bilan birgalikda harakat qilamiz, sonini kamaytirishga harakat qilamiz va yutuqlarni ko'paytirishga harakat qilamiz. Rahmat. Endi oxirgi savollarimdan biri bu, siz murabbiylik faoliyati Midori xondagi atamoqchiman bu savolni. Siz murabbiylik faoliyatingiz davomida ko'pgina top darajadagi ayol futbolchilarni yetishib chiqargansiz. Ulardan, misol uchun, ulardan biri bu Aymiyani hisoblanadi. Aytingchi, shu O'zbekistonda ham shu darajadagi futbolchilarni yetishib berish uchun imkoniyat bormi? Otlari nima dedingiz? Aymiyan. Aymiyan. Simasen, saygo no shitsumon desu kedomo, sono sugoku takusan no toppu no senshu tachi出たと思います。その中にはアリー・ミヤミさん、ミヤマ、アリー・ミヤマさんもその中ですね。はい。そうですね。シャラハカで一発だな。はい。ちょっと先生の時にあって、それからその20年ぐらい一緒にサッカーをやってきました。すごく彼女はインテリジェンスで、20年、インテリジェンスですごく。常にサッカーが大好きで、寝る時もボールを持って寝る、ご飯食べる時もボールを持って食べる、そんな少女です。Hozir siz aytib o'tgan meni sportchim rostdan ham top sportchilarimdan biri. Bitta qiziq faktni keltirmoqchiman. U hattoki uxlayotganida ham koptokni quchoqlab uxlardi, ovqat yeyotganida ham koptokni quchoqlab o'tirardi. Shu narsa menda katta taassurot qoldirgan va u bilan birga biz boshlang'ich maktab futbol birga ishlashganda 20 yil mobaynida birga futbolda hayot kechirganmiz desam ham mubolag'a bo'lmaydi.
Yaxshi, endi boyagi savolim O'zbekistonda ham shu darajadagi iste'dodlarni yetishib chiqarishning imkoni bormi? Deruka no se garimaska. Muchiro, ale to moimas. Albatta, bor deb o'ylayman, ishonch bilan aytaman. Rahmat. Terma jamoaga mashg'ulotlar o'tkazdilar. Darvozabonlar bilan, asosiy jamoa bilan. Endi ayt. Sunish simova minasani desne. Gorukipa nimo sono hoka no senshu tachi nimo senko no toki dono pata ni chimoku sarimashita ka? Eranditta toki desu. Yahari 3つあって1つはやっぱりインテリジェンスね。考えることができる。自分で考えることができる選手。でもちろん技術のある選手。そして体力のある選手。Albatta biz tanlov jarayonida 3 ta narsaga, aynan men 3 ta narsaga e'tibor qaratdim. Birinchisi bu bu texnikasi bor yo'qligi va uchinchisi albatta kuchiga. Tanasida kuchi bormi yo'qligiga qaradim. Endi janob takaga shu savol darvozabonlarni tanlashda nimalarga e'tibor qaratdi? Hay, takaysan nimo konishimondas? Goruki pantashdi. Mazu fizikalu ga ichiban daiji kana to moimasu. Fizikalu, hay. A tekniku ne. A to kominikeishan ga toreru ka douka. De soko no naka de ba leadershipu ga toreru ka douka. De ichiban konkai daiji ni shita no wa nobishiro tte ni ano. Treningu wo shite dore dake henka wo shita ka. Sore wo ichiban daiji ni imashita. Men ham 3 ta narsaga e'tibor qaratdim. Birinchisi bu o'sha tanasligi va uchinchisi bu mashqlar jarayonida bu mashqni xuddi robot kabi emas, o'zi o'ylab, fikrlab va kelajakka ham qo'llay olish qobiliyati bor yo'qligiga e'tibor qaratdim. Albatta bu tanlov jarayonida ko'p mashqlarga e'tibor qaratdik va bir qancha o'sha futbol o'sha golkiperlarni tanlab oldim va kelajagi yaxshi deb o'ylayman. Rahmat javoblar uchun. Ya'ni oxirgi savollarimdan biri yana bitta. Umuman o'zbek futboli, ayollar futbolining salohiyatini hozircha qanday baholaysiz? Saygono shitsimon des. Uzbekistan no sakka tensu joshi no joshi ayollara sekai 1 ga 100 ten da to shitara sekai 1 ga ne da tatoeba amerika toka doitsu toka nihon chotto sagaru hai shitara uzbekistan dore gurai da 40 ten 40 ten 40 ten demo sugu ni 50 ten 60 ten wa nobiru to omou dunyo miqyosida olib qaraydigan bo'lsak, O'zbekiston ayollar jamoasiga futbolga bu meni fikrimcha bu Amerika, Germaniya 1-2 o'rinlarda bo'lsa, Yaponiya keyingi o'rinlarni egallasa, O'zbekistonga bu yomon ball emas va kelajakda albatta yaqin kunlarda 50-60 va bundan yuqori natijalarga erisha olamiz. Xo'p, janob Takayan ham fikr qiziq bu to'g'risida. Takayan qagandiz. So, desne, chimu to yorimo ja golkiper toshite no golkiper senshu ga douyu level ka tteyu no ga atte, so desne, ima sore koso yowareta ni 50 ten toka 40 ten da to omou ippai iru to omou. Xo'p, shu darvozabonlar yuzasidan javob beradigan bo'lsam, hozir xuddi Midori xonim kabi 40-60 o'rtasida deb o'ylayman, lekin albatta yaqin kunlarda ayta olamanki, darvozabonlarni ko'ra oldim. Rahmat intervyu uchun. Arigato gozaimasu. Studiyamizga